Salom do'stlar. Ushbu videoda biz sizni dunyodagi eng katta itlar bilan ajablantirmoqchimizki, ularning mavjudligiga ishonishingiz qiyin bo'ladi. Hozir men sizlarga dunyodagi turli xil itlar zotlaridan bir nechtasi haqida ma'lumot beraman. Aytgancha, siz ham it boqasizmi va qaysi zotdan? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Biz esa unda boshladik. Saint Bernard bu dunyodagi eng katta va mehribon itlardan biri sifatida tanilgan. Dastlab sayohatchilarni qutqarish va Shvetsiya Alp tog'larida sayyohlik uylarini qo'riqlash uchun yetishilgan Saint Bernard o'zini yumshoq, aqlli va kuchli it sifatida isbotladi. Zotning ulkan o'lchamiga qaramay, bu itlar juda oilaviy, do'stona va odamlarga bog'langan. Ular tashqaridagi uychada yolg'iz qolishdan ko'ra uyda, ya'ni odamlar bor joyda yashashni afzal ko'radilar. Dunyodagi eng katta it zotlaridan biri bu ingliz mastifi. Dastlab harbiy vazifalarini bajarish uchun foydali bo'lgan. Bu ulkan mastiflar dunyodagi eng katta va eng qadimgi it zotlaridan biridir. Mastifning ajdodlari tajovuzkor va jangovar itlar bo'lgan bo'lsa-da, bugungi ingliz mastifi muloyim va mehribon xarakterga ega. Ingliz mastifi 115 kg vazndagi eng mehribon itdir. Kafkaz chopon iti jiddiy qo'riqchi it bo'lib, uni yengil qabul qilmaslik kerak. Bu itlar xavf tug'ilganda jasur, qo'rqmas, o'ziga ishongan va vahshiy bo'ladi. Ammo uni boqadigan va unga g'amxo'rlik qilayotgan odamlarga fidoi va mehribondir. Kafkaz chopon itlari asrlar davomida qo'riqlash va himoya qilish uchun ishlatilgan. Ushbu it zotining egasi bo'lish katta mas'uliyatdir. Chunki hech bo'lmaganda bu itning qo'rqinchli kattaligi uni oziqlantirish va parvarish qilish uchun katta xarajatlarni talab qiladi. Ispan mastifi dunyodagi eng og'ir it zotlaridan biri bo'lib, uning kattaligi va bo'yniga osilgan ikkita katta tukli teri burmalari bilan osongina ajralib turadi. Ispaniya mastifining bo'yi odatda 90 cm va vazni esa 120 kg yetadi. Bu it zoti ishchi hisoblanadi va oilaviy uy hayvonlari sifatida olish tavsiya etiladi. Alaba yaxshi qo'riqchi va himoyachi, biroq it tajovuzkorlik yoki hujumni birinchi bo'lib ko'rsatishga moyil emas. Bu it zotlarini o'rgatish qiyin va uzoq jarayondir. Albatta, uy hayvonlari sifatida alabayni olish mumkin, biroq agar uyda bolalar bo'lsa, boshqa vakillarni tanlash yaxshidir. Grey Dane dunyodagi eng katta it zotlaridan biridir. Dastlab bu itlar yovvoyi cho'chqalarni ovlash uchun yetishtirilgan. Grey Dane mashg'ulotlarga yaxshi yordam beradi va bolalar bilan yaxshi munosabatda bo'ladi. Bu velikanning bo'yi ko'pincha 110 cm yetadi va ba'zan 1,5 metrdan oshadi. Ulkan Neapolitan mastifi dunyodagi eng katta va eng qimmat it zotidir. Neapolitan mastifi uchun juda muhim bo'lgan narsa, ular odamlar va boshqa itlar bilan muloqotga o'rganib qolish uchun tug'ilganidanoq ularni o'rgatish kerak bo'ladi, chunki aks holda u tajovuzkor bo'ladi. Do'stlar, agarda videorolikni oxirigacha tomosha qilgan bo'lsangiz, demak sizni qiziqtirgan. Shuning uchun videoga bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.